Assalomu alaykum. Bu yo'riqnomamiz demak o'quv jarayonini boshqarish o'quv yili boshiga sinf parametrlari modulida qilinadi. Demak, o'quv yili boshiga sinf parametrini qilish. Demak, sana o'quv yili o'zi turgan bo'ladi. Mazmuniga yana o'zingizga qulay bo'lgan tekst yozib qo'yasiz. Demak, qo'shish qilinadi. Va maktab sınıfları, yani birinci sınıf tanlanıp qaysi xonada ders o'tadi. O'sha xona yoziladi va seminasi ta'lim tili o'zbek, tojik, qozoq, qirg'iz, o'zbek, qoraqalpoq, turkman, ingliz qaysi ta'lim tilida ders olayotgan bo'lsa, o'sha sınıf, o'sha ta'lim tili qo'yiladi. Demak, o'quv reja ixtisoslashtirilganligi brief maktab filialida joylashgan. Agarda oddiy o'quv tayanch o'quv reja asosida ta'lim olayotgan bo'lsa, bu sınıf hech qanaqa knopkalar bosilmaydi va umumiy o'rta ta'lim maktablari uchun tayanch o'quv reja tanlanib, tasdiqlash knopkasi bosiladi. Va shu ketma-ketlikda 1-sinfdan to 11-sinfgacha bo'lgan hamma sinflarda belgilab chiqish kerak bo'ladi. Seminasi necha, qanaqa ta'lim tili, o'quv rejasi qanaqa, hammasi tanlanib, tasdiqlanib ketadi. Bir xonaga, ya'ni bir o'quv xonaga bir seminarda faqatgina bitta sinf o'qish mumkin, ya'ni bir seminarda. Birinchi xonaga oldin ham uni qo'ying, birinchi seminarga biriktirayotgan vaqtimiz u xatolik beradi. Bir xona birinchi seminar takrorlanish bo'lyapti. Ya'ni bitta xonaga ikkita sinf to'g'ri kelib qolmaydi. Ya'ni bu faqatgina ikkinchi seminar bo'layotgan bo'lsa, o'tkazish mumkin bo'ladi. Demak, shu ketma-ketlikda hamma barcha sinflarni kiritib bo'lib, saqlash kartu raqamini saqlab, hammasini kiritib bo'lganingizdan keyin saqlab tasdiqlab qo'yasizlar.